Assalomu alaykum, Chimyon O'z kanalining aziz obunachilari, zavqidan bizga kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, buqqa ishqibozlari, barchalaringa saydul ayyom juma kuni muborak va barakatli bo'lsin. Sana kuniga 27 sentyabr 2024 yil, biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Chimyondamiz, birodarlar. Hop. Chimyon sentrida mana shu buqalar boqmoqda. Hammasi boqma buqa. Mana shu hammasi boqma buqalar sotiladi. Videolarimizni yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraning zo'n tomonida turib obuna bo'lish yoki podpisatsiyani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar tashqaridan olyapman. Realni qiziqqan odamlar kelib, ikkita olasi, uchta olasi holatiga qarab kelishib savdolashib. Shu buqalar hammasi. Mana ko'ringlarchi, qorola variantidan. Endi bir 3-4 oydan beri olingan, 3-4 oydan beri boqilayotgan buqalar. Hop. Bular narxini nima bo'lsa, mana xonasini ko'rsatgan ekan. Bitta tuqqan ekan bu. Tug'magan ekan. Qochmagan ammi bu? Ha? Qochgan ammi uni? Ona sen de gari. Bu kazan bas. Sen zan bas, o kanan bas. O zaman açın ki. Telefonu kanlar sarla oha da telefon kılır. Ama sigir bu sen kankire sigir bu lette. Hani açın ki bakın. Tort de gari. Hani. Tort da gari ileride bana. Oltaları indi çıkıyor. Sekizincisi turuptu. Koçuma çekir şu. Çe vakti ot git koptu da. Eğer hoş duruşka bu kaz bugün daha mı? Şurum ol. Var o. Kankire de mol bu lardı bana şi. Bu jihatidan o'ta zo'r. Bo'yi 45 1 50 desam bo'lsa kerak. 45 bilan 50 o'rtasi. 1.5 metr chiqursa kerak adashmasam bo'yi mana shu. Mana shu 1.5 metr yon yelida. Hop. O'rasi sprida u katta bu qizga qo'yib qo'ymagan ekansiz. Sanjarbek. O'na jin ekan qatta. Yelini ham yo'q u. Yaxshi barakasi emas. Nima deysiz navoslarga? Nech puldan narx etasiz? Ha? Ha. Katta kichiga qarab narx aytilaveradi, holatiga qarab, ha? O haqiqatan har xil ekan. Mana ikki jupiga taxmin ayting. Mana qoraga, mana chiroyligiga. Topishtirib turaver, to'ringchi. Bunga aytayman bo'lmasa. Ayting, narx aytayman bir xil. Kelishaveradimi? Nima deysiz? Kelgan odam og'iroqli ketmaydi mi shunday? Ha? Navos olib ketadimi? Ha, navos ko'ringlarchi. Yaxshi, barakasi emas. Mana shu navoslarda endi. Xullas. Hop, bunga nech pul deymiz? Yeb chiqalay akam. Yeb zo'r. Nech pul deysiz bunga? Qancha? 22 ming. Bu 20 million ham yo'q-ku. Yaxshi o'zi, kichkina. Ya katta mol emas, bu qozon emas, tabu. Qisir mide hisoblasangiz, hozir go'shga pishsangiz ham. Katta, ama sigir bo'lsa ham konkret sigir bo'lar ekan bu. Vaqt o'tib qoldi-da ozgina. Talab bo'lyapti. Talab bo'lyaptimi? Yaxshi. Harakatsiz. Yunomdan kam bor deydilar-da, kelishlarda. Kelishamiz. Ha, kelishlarda, ha? Kelishamiz. Bo'lar. Hop, aytilgan narx muhim emas, savdolashib talash to'g'ri o'rasizlar. Akalar. Navoslardan kelib ko'raverasizlar. Yoqqan talab olib chiqib, mana bu yerga olib chiqqandan keyin kelib ko'rmang, bu yerga olib chiqib savdolashib. Xolos ishlaring bitadi, navos ishlaring bitadi, oson bitadi. Mana gibrid buqa ham bor, gibrid buqani ham endi hozir. Ammo bu ham ola go'sht, bu ham boqiladigan. Bu ham boqiladigan. Nasiyaga bermaysizlar, nasiya bir haftaga, ha? Naqta. Naqd kelishlar, nomer beringda. Nomer 97 lik 662 63
63-36 bo'ldi. Akalar, hurmatli birodarlar, videolarimiz manfaatli bo'lsa bittadan like bosasiz. Xatolik, kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa. Yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'lingizlar.